Zaman şiddet bilan o'zgarib bormoqda. İnsanlar ham shunga yarasha, ammo soddadil va ishonuvchan kişiler ham ko'p. Bundan foydalanib, ularni aldashga, chuv tushirishga urinadiganlar ham yo'q emas. To'g'ri aytasiz. Eng achinarlisi do'stim deganingiz sizni aldashga, sizdan foydalanib o'z nafsini qondirishga urinsa, bundan yomoni bo'lmasa kerak. Navbatdagi lavhamizda ana shunday do'stiga aldanganlar haqida so'z boradi. 155.000 AQSh dollari qiymatidagi firibgarlik haqida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga kelib tushgan ariza yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari davomida shu narsa ma'lum bo'ldiki, mazkur firibgarlik bugun dunyoda keng tarqalayotgan treyderlik faoliyati bilan bog'liq bo'lib chiqdi. O'zini treyder, ya'ni xalqaro birja savdolarida ishtirok etib pul topuvchi shaxs sifatida tanishtiruvchi bu soha vakillari o'z xizmat turlarini asosan katta miqdorda pul tika oladigan insonlarga taklif etishadi. Katta miqdordagi pul berib aldanib qolgan murojaatchilarning aytishicha, ko'p yillik do'sti treyder sifatida ularga xalqaro birjaga pul tiksa, bir yil davomida pulini ko'paytirib berish taklifini bergan. U bizga xalqaro birjada 6 yillik tajribaga ega ekanligini, shu yo'nalish bo'yicha o'qiganligini, agarda biz pul tiksak, qisqa muddatda pullarimizni ko'paytirib berishini aytdi. Biz undan bu xizmati uchun unga qancha to'lashimiz kerakligini so'raganimizda, u bizdan pul kerakmasligini, o'zining biznesi rivojlanayotganini, faqatgina bizga birjada qanaqa katta pullar aylanishini va qanday qilib pul topish mumkinligini ko'rsatmoqchiligini aytdi. Dastlab 20.000 va 10.000 AQSh dollari miqdorida pul tikkan do'stlarga treyder ularning pullari qanchalik ko'payayotgani haqida har oy hisobotlar taqdim etib kelgan va ishonchiga kirgan. Ular esa yana qo'shimcha pullar berib borishgan. Biz birjaga ketma-ket pul tikdik. Bu bizga yuborgan hisobotlarda pullarimiz ko'payib borardi. Ma'lum vaqtdan so'ng biz unga pullarning bir qismini olmoqchi ekanligimizni aytganimizda, u sarosimaga tushib qoldi. 2020-yilning dekabrigacha treyderga berilgan pullar 155.000 AQSh dollariga yetgan. Hisobotlarda esa bu pullar qariyb 3 baravar, ya'ni 480.000 AQSh dollariga yetgani ko'rsatilgan. Ammo yil oxirida pullarni qaytib olishni so'ragan do'stlar muammoga duch kelishdi. Treyder do'sti negadir ularga pullarni qaytarishni paysalga soldi. Pullarni bugun erta beraman deb bizni aldab keldi. Bu bizni shubhaga soldi. Katta firibgarga uchradik deb o'yladik. Ammo do'stimiz bo'lgani uchun unga biror gap ayta olmadik. Lekin biznesda do'stlik o'z yo'liga, ish o'z yo'liga. Biz pullarimizni ololmagach ichki ishlar organlariga kelib ariza yozdik. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi 4 qismi A bandi firibgarlik, ya'ni o'zgalar mulkini juda ko'p miqdorga qo'liga kiritish jinoyat alomatlarini jinoiy ish qo'zg'atilgan. Ayblanuvchiga nisbatan hozirgi kunda qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hamda ayblanuvchi boshqa jinoyatlarga aloqadorlik tekshirilmoqda va tergov harakatlari davom ettirilmoqda.